bo'lsin, sizlar uchun bo'lsin akalar. E'tibor beringlar. Endi 9 ot kuchli benzinli motoblokni atiga 4 million 500 ming so'mdan olib ketishinglar mumkin bo'ladi. Boshqa joylarda 6 million, 6,5 million sotilayotgan 9 ot kuchli ko'rib turgan benzinli motoblogingizni atiga 4 million 500 ming so'mdan tarqatib boryapmiz. Atiga 20 dona bor. Ulgib qoldi akalar. Ekranga nomerni qoldiryapman. Bemalol aloqaga chiqib sotib olsanglar bo'ladi. 2 xil 9 ot kuchli motoblogimiz kelgan. Bu o'sha sizlarga aytib o'tayotgan 4 million 500 ming so'mlik variantim. Yonidagi variant usulinning qilingan motori 9 ot kuchli, lekin korobka qismi katta 550 talik korobka qo'yilgan. Shuni hisobiga buni narxi 6 million 500 ming so'm. Hozir ikkalasini ham ma'lumotini berib o'taman va kimda-kim 9 ot kuchli benzinli motoblok olmoqchi bo'lsa, ekranga nomerni qoldirdim, aloqaga chiqib bosib o'raverasizlar akalar. Soni kam. Xo'p. Bo'lmasa birinchi bo'lib arzon modelimizdan boshlasak, arzon deyilayotgan modelimiz ham motorlari ahamiyat bersanglar, 177F motor 9 ot kuchli benzinli motor qo'yilgan. Yoqilg'i turi benzin baklari 5 litrli, 1 soatiga 0,5 litrdan 7-8 grammgacha benzin rasxod qiladi akalar. Rasxod ekonomikligini sababi karburator har doimgidek original karburator qo'ydirganmiz. Shuni hisobiga benzin rasxodi ekonomiklik hamda kam. Xo'p, yurishlari zavodnoy orqali yarimta tortchizga zavodit olib, juda ham yaxshi ishlab bera oladi. Xo'p, korobka qismlari 250 talik korobka qo'yilgan. Shuni hisobiga narx tomonlama ham ancha arzon. Boshqa joylarda shu modelni 6 million, 6,5 million sotilyapti, lekin biz bu modelni 4 million 500 ming so'mdan 20 donasini shunaqa arzon narxda tarqatib bormoqchimiz. Shoshilamiz, ulgib qolinglar akalar. Komplektda freza, tormoz, dokument, kulich, 1 yil garantiyasi, bonus hamma narsasi bilan 4 million 500 ming baho aytilyapti. Kamera ham qilib beramiz akalar, kelsanglar, kelishtirib ham beramiz. Boshqa turdagi motobloklardan ham cheklanmagan miqdorda bor. Xo'p, yon tomonda turgan motoblogimiz ham xuddi shu motorlari ikkalasi ham bir xil, birga bir 9 ot kuchli benzinli motor qo'yilgan, lekin buni o'zini korobka qismini oldirib tashlab, mana bunaqa ko'rib turganinglardagi katta 550 talik korobka qo'yilgan. Bu 550 talik korobkalarimiz asosan 17-18 ot kuchli motoblokka qo'yiladigan korobkani 9 ot kuchli motoblokka qo'ydirib, usulinni qilib, qo'ldan kelgancha baquvvat qilib olib kelganmiz. O'zi ixcham bo'lsin, lekin quvvati baland bo'lsin degan akalar, bundan yaxshiroq variant menimcha kam bo'lsa kerak. Xo'p, bu ham xuddi shu aytib o'tganimdek motori 177 motor, 9 ot kuchlik. Bu ham yurishlari zavodni orqali, yoqilg'i turi buniki ham benzinli bo'lyapti. 1 soatiga 0,5 litrdan 700 grammgacha rasxod qilyapti. Xo'p, bu modelimizni sifati yaxshiroq deyilayotgandan yana bitta sabab, freza qismlari bunda qalin, baquvvat freza qo'yilgan. Chunki korobka baquvvatligini hisobiga freza ancha-muncha frezalar bu korobkaga dosh bermaydi. Shuni hisobiga baquvvat freza qo'yilgan. Balonlari yaxshi katta yumshoq balon qo'yilgan. Orqada qishloq xo'jalik vomigacha qo'ydirganmiz. Past tomondagi mos qismi ham ancha katta qilib ishlangan model hisoblanadi. Xo'p, rollari uzun qilib ishlangan. Oldiga 1 hamda 2 skorisi bor va orqaga bittadan zatning xoti va avtomatik o'chadigan knopkalari bilan jihozlangan bo'ladi. Aytib o'tganimdek, bu motoblogimiz usulinni qildirib, motori 9, korobka 17 ot kuchli korobkani qo'ydirganmiz. Shuni hisobiga bu motoblogimizning narxi 6 million 500 ming so'm. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranga nomer qoldirdim. Telefon qilsanglar, to'liqroq ma'lumotini beramiz. Xo'p, 9 ga 9 motoblogimizning narxi atiga 4 million 500 ming. Skidkada xohlaganlarga 9 ga 17 ligimiz bor. Bunimizning narxi 6 million 500 ming. Ikkalasini ham kami bor, kelishtirib beramiz. Boshqa turdagi motobloklar ham kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Videoga bitta like bosib, kommentga omad yozib qo'ysanglar, yana ham narxlarni tushirib beramiz.